Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va keyingi zakazlarimizni 5 ta eshik, 3 ta romni olib keldik. Mana Jalaquduqqa olib kelib o'rnatib berdik. Xudo xolasa o'rnatib bo'ldik mana. Ko'rib turibsizlar. Juda ham chiroyli chiqdi. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish установкasi ichida bo'ladi. Kvadrat 700 ming ichida mana. Bemalol buyurtma qila olasizlar. Telefon raqamlarimizni pastda yozib qoldiramiz. Juda ham chiroyli chiqdi mana. Ishonchli, garantiyasi bor 5 yilga. Bemalol ijolab telefon qilsanglar, 50 qilyapmiz, el qatori sizlarga ham qilib beramiz. Telefon raqamlarimiz 93 075 87 64. Yana bittasi 90 545 87 64. Bemalol murojaat qila olasizlar. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichida bo'ladi. El xizmatidamiz. Xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolaman. Yoqqan bo'lsa bitta like, подписка bosib kanalimiz keyin tarqashiga поддержка qilib yuborasizlar endi. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bemalol murojaat qila olasizlar. Rahmat, sog' bo'linglar.